Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora avjlanar dardning o'chog'i. Yetolmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y, qo'zg'atmagin, vujudim og'rir. Ellikqal'a degan yurtda ne gunoh? Vatanning sharqida tug'ilib, oxir g'arbida o'lmoqni bekitdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korhol, Toshkentda ochmasin hech qanday aza. Sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, aytib qolay jon pishmasidan, hammasi joyida, sef, stol, palos, faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varoq ariza qarzim bor xolos. Og'zim quriyapti, suv ber bir qultum, ruh o'zin ulfati jondan toymoqda. Eh, ota bo'lib men nima ham ko'rdim, yuragim kuymoqda, ichim kuymoqda. To'rt bolamdan birin menda ko'ngli yo'q, nima qilay axir, Xudoyim aytsin. Nazira o'gaymas, uning o'g'li yo'q. Boburga aytinglar, Darxonga qaytsin. Shoirning she'rlari taqdiri derdi. Rosti ishonmasdim, bosmasdi titroq. Nahot Robbim menga shunday dard berdi? Taqdirim bo'ldimi lola qizg'aldoq? Jonsiz jigarimga botmoqda tikan, qoraytirib borar yuzlarimni g'am. Aslida she'rlarim peshonam ekan, to'yin ko'rolmadim qizlarimni ham. O'lsam uch qizimga bo'ladi og'ir, ehtimol ular ham qilishar toqat. Yig'lashib yig'lashib ko'nadi oxir, onamni ko'ndirib bo'lmaydi faqat. Kor qilmaydi unga hech himmatingiz, o'zir ado qilar jonini yeya. Ayting sekingina Muhammadingiz ketdi Muhammadning yoniga deya. Soat nechi bo'ldi, qosh qoraydimi, jonga tegdi dersan shu shoira ham. Menga havo yetmas, jon taraydimi, buncha hayalladi Azroili ham. Kelishin kutamiz, kelishin kutamiz endi na chora. Bir shoir jonida intiqomi bor. Aytgancha 3 kundan keyin bechora Nozima qizimning imtihoni bor. Eh, nima bo'lar rektorga borgin, bir iltimos qilgin, uchrab o'ziga tegsa tegibdi-da yordami axir Muhammad Yusufning bitta qiziga. Ana kelayotir ajal pishqirib, uzmoq bo'lar rizqu saodatimni. Qaysi bir so'zimda olar ish qilib, aytib qolay endi shahodatimni.